Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Toshkentdan Abdurahmon Tashanov. Assalomu alaykum Abdurahmon. Assalomu alaykum Sarvar aka. Aynan siz bilan gaplashish zarurati bor bugun. O'tgan hafta oxirida juma kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Islom Karimov 77 ga to'ldi, tug'ilgan kuni bo'ldi. Tinglovchilarimiz qiziqsa kerak, O'zbekistonda, ayniqsa O'zbekistondan tashqaridagi tinglovchilarimiz qiziqsa kerak, Karimovni tug'ilgan kuni, mamlakat rahbarini tug'ilgan kuni mamlakatda qanday nishonlandi deb. Endi bilasizmi Sarvar aka, nishonlandi so'zi sal bu yerda erishroq tuyuladi. Sababi nishonlanmadi deyish ham mumkin, lekin jamoatchilik qaysidir yo'l bilan xabardor qilindi deyish ham mumkin. Bir nishonlanmadi degan so'zimga izoh bermoqchiman, chunki birorta rasmiy ommaviy axborot vositalarida, mahalliy televideniyada, mahalliy matbuotda Islom Karimov tug'ilgan kuni biron marta tilga olingani yo'q, yoki bironta bir xorijiy davlat rahbarlaridan tabrik kelgani, jamoatchilik vakillaridan tabrik bo'lgani, umuman o'zi 77 yoshga to'lgani haqida birorta gap bo'lgani yo'q. Lekin o'sha o'z vaqtida o'sha prezident huzuridagi o'sha Milliy xavfsizlik kengashi, Sovbez deydi, o'sha bir gazeta O'z, Daryo O'z, bir bola bir bola shunaqa ko'p bir haligi elektron haligi veb nashrlarni bir haligi joriy qilgan edi. O'shalar tushdi prezidentga 77 yoshiga to'lishi munosabati bilan shu xorijiy mamlakatlar rahbarlaridan qutlov telegrammalari keldi degan kun o'z saytida shunaqangi narsani ko'rdim, lekin boshqa birorta joyda prezidentni tug'ilgan kuni bilan bog'liq narsalar rasman tilga olingani yo'q. Lekin davlat televideniyasida ham yo'q bunaqa gap. Albatta, davlat televideniyasida, bironta matbuot nashrlarida, bironta gazeta jurnallarida, hatto ko'ngilochar gazetalarda ham bunaqangi narsa yo'q. Men endi o'zim shu matbuotdan chiqqan sobiq o'zbek matbuotini xodimi sifatida aytishim mumkin, o'z ilgarilaridan ham shunaqangi an'ana saqlanib kelingan. Faqat 75 yilligida qaysidir bir gazetalarda, esimda yo'q, bir tarmoq gazetalaridami qandaydir gazetalarda o'sha 75 yilligi munosabati bilan Putin telegramma qildi degan bir kichkinagina xabar chop etilganini eslayman, lekin rasmiy doiralarda biron marta bu narsa tilga olingani yo'q. Va yana lekin nima bilan izohlash mumkin bunday tilga olinmasligini? Bilmayman, endi o'sha saroyga yaqin manbalar, saroyga yaqin odamlar, endi shu jamoatchilik vakillari, shu Karimov oilaviy o'sha haligi bir haligi belgilangan sanalarni nishonlamaydi, jamoatchilikka bildirgisi kelmaydi deb gapirishadi, lekin bir marta men o'zim guvoh bo'lganman, prezident o'sha 2000-yilda kichkina qizi Lola degan qizini uzatgan paytda o'sha bizni redaksiyamiz mana Hurriyat gazetasiga ham haligi oshga, ertalabki oshga oddiy bir qog'ozda haligi bezalmagan bir oddiy qog'ozda o'sha taklifnoma berganini eslayman, lekin undan keyin birorta bir oilaviy tadbirlari bo'yicha biror narsa bo'lgani yo'q. Lekin masalan o'sha O'zbekistonda siyosatdan xabardor bo'lgan odam prezidentni o'sha tug'ilgan kuni ekanligini, alohida e'tibor berilayotganligini rasmiy matbuotdan bilsa bo'ladi. Nimaga? Chunki o'sha kuni ertalabdan kechgacha o'sha mamlakatni ulkan salohiyati, unda amalga oshirilayotgan ishlar, haligi bunyodkorlik deymiz, boshqa deymiz, shunaqangi bir maxsus ko'rsatuvlar beriladi o'sha kuni. Masalan, har yili men shunga e'tibor berib kelaman, mana bu yil ham O'zbekiston telekanali tomonidan kunduz kuni o'sha ko'priklarni qurilishi, har xil binolarni qurilishi, mustaqillik tarixi bilan bog'liq narsalar ko'rsatildi, lekin u yerda albatta tug'ilgan kun tilga olingani yo'q. Va kechqurun o'sha so'nggi marta o'sha Vazirlar Mahkamasini, ya'ni hukumat majlisida so'zlagan nutqini berdi va uni ham asosiy mana bu yutuqli yutuqli joylarini berdi. Bundan ko'rinib turgan maqsad shu odamlar baribir mana shu hamma o'zi tushunib olaveradi. Hamma eslik degan narsada endi. Albatta, hamma tushunib oladi degan narsa o'sha ochiqdan aytishdan ko'ra odamlarni qandaydir tushunib olgani ko'proq jamoatchilik ichiga singib boradi degan bularda kayfiyat bor. Shunda ehtiyotkorona bir narsa bor, lekin men o'zim eshitganim bo'yicha o'sha prezident umuman o'sha haligi o'zi bilan bog'liq sanalar, o'zining tadbirlarini oshkor qilishni xohlamaydi va boshqalarga ham shunday. Masalan, bosh vazirga ham bu narsa ma'lum darajada taqiqlangan desam to'g'ri bo'ladi. Boshqa hukumat a'zolariga, viloyat hokimlariga masalan televideniyalarda chiqish, o'zini ko'rsatish taqiqlangan va shunaqa o'zi.
O'zi prezident Karimov bir yilda nari borsa bir 5 marta xalqqa ko'rinish beradi-da. Bayramlarda, Navro'zda, Mustaqillikda, Konstitutsiya kuni gapiradigan nutqida yoki biron bir katta bir mamlakatga safarga ketyapsa, jurnalistlar oldida 2-3 og'iz gapirib qo'yadi. Aytaylik, Rossiya prezidentidek har kuni televizorda ko'rinishi yo'q. Shunaqami? Albatta, jonli ko'rinishi yo'q. Mana masalan, u kishini bir faoliyatiga bog'liq ko'rsatuvlar bo'ladi, yoki ijtimoiy roliklarda, boshqa har xil siyosiy roliklarda chiqaveradi, masalan, mustaqillik bilan bog'liq. Lekin siz aytganingiz to'g'ri, o'sha jonli ko'rinishda, masalan, yiliga kamida bir 5-6 marta, juda borsa 10 marta uchrashishi mumkin. O'sha tashqa xorijga safarga ketishdan oldin yoki keyin, yoki bo'lmasa o'sha elchilarni masalan qabul qilishdan oldin yoki keyin, shunaqangi bir rasmiy tadbirlar, masalan, vizitlar bugun paytda bir jonli bir holatlarda ko'rinib qoladi, yoki viloyatlarga safar qilgan paytda jurnalistlarni yig'ib bir haligi uzundan uzoq bir ma'ruzalar qilib xalqqa ko'rinish berib qoladi bu jonli ravishda. Lekin kundalik baribir u kishini baribir ko'rinishi bor. Bu o'sha nima deydi, avvaldan yozib olingan yoki bo'lmasa o'sha reklama roliklariga joylashtirilgan bir haligi lavhalarda ko'rinishlari bor. Nima uchun bu qadar kam ko'rinish beradi? Bu maxsus siyosiy texnologiyami bu, yoki shunchaki o'zi qandaydir xohlamaydimi? Menimcha bu maxsus siyosiy texnologiya deb bo'lmasa kerak. Menimcha u kishini o'sha shaxsiy ambitsiyalaridan kelib chiqadigan nimalar. Undan tashqari, mana masalan, Rossiya prezidenti bevosita hukumat bilan ijtimoiy muammolarni yechishdan iborat va shuning uchun kundalik chiqishlari bor. Bizda ijtimoiy muammo yo'q-da, bizda iqtisodiy muammo ham yo'q. Bizda hamma narsa yaxshi, shuning uchun Rossiya prezidenti menimcha ko'proq ko'rinsa kerak. Ko'cha ko'yda qanchalik hamrohlik qiladi oddiy o'zbekistonlikka Islom Karimov? Qanaqa unsurlardan bilinadi O'zbekistonda prezident borligi va u prezident Islom Karimov ekanligi? Ko'cha ko'yda. Bir joyda havo aynib boshlasa qaysi ma'noda, masalan, dovul turadigan bo'lsa yoki yomg'ir yog'ishdan oldin bir qanaqadir to'polon bo'ladi, bir joylar tozalanadi, bir qandaydir haligi nima deydi, tabiat odamlarni bir e'tiborini tortadi. Shu ma'noda Karimov bir joyga borishi odamlarni o'sha bahobar qiladi. Masalan, aytaylik Qashqadaryoga borishi, o'sha yo'l atroflari tozalanadi, bir haligi 3 kun, 4 kun, bir hafta nimalar o'sha mahalliy rahbarlar, boshqalar tayyorgarlik ko'radi, dalalardan boshlab to ko'chalardan boshlab bu odamlarni hatto uylarigacha ko'rib boradi. Masalan, aytaylik vodiyga safar qilgan paytda vodiy qishloqlarida masalan ko'ziga, prezident ko'ziga tushishi mumkin bo'lgan xonadonlarni hammasini haligi cherepitsalari nimalari bir taraflama bir xil rangga bo'yalib shunaqa bo'lgan holatlarni bilganmiz. Mana shu orqali ko'proq biladi deyishim mumkin, chunki asosiy xalqqa bilan siz aytayotganingizdek bir yonma-yon yurishini haligi asosiy nimasi mana shu ko'rinishi mana shu. Bundan boshqa ko'rinish deyarli yo'q. Endi saylov kampaniyasi mana boshlanadi. Saylov kampaniyasida menimcha u kishini prezidentlikka nomzod sifatida xalq bilan uchrashuvlari bo'lsa kerak. Navbatdagi savolimni berish zaruratidan qutqarib qo'ydingiz. Saylov kampaniyasini tilga oldingiz. Nimalarda bilinyapti prezident saylovi kampaniyasi ketayotgani? Men endi hali gapimda aytganimda bilinsa kerak dedim, lekin hozircha bilinayotgani yo'q. Sarvar aka, gapimga ishoning, chunki mana o'zim mana jamoatchilik bir haligi odamlar orasida bir yurgan bir oddiy fuqaro sifatida yoki bo'lmasa bir hamkasbingiz jurnalist sifatida ham aytishi mumkin. Hozircha saylov shukuhi bilinayotgani yo'q. Bir internet nashrlarida prezident Islom Karimov nomzodini qo'llab-quvvatlayotganidan 1 million odam baxtiyor ekan degan bir haligi sotsiologik aproslar natijalari chiqib qoldi. Shunga o'xshagan bir internet materiallari bo'lmasa, ko'cha ko'yda prezident saylovini shukuhi ham bilinayotgani yo'q. Hozir birorta bir nomzodni birorta rasmi yoki portretlar ko'chada osilgani yo'q, bo'lmasa prezidentlik saylovga chaqiriqlar bo'yicha birorta bir afishalar ham hatto yo'q. Hatto biz bundan oldingi o'sha parlament saylovlari paytida ko'cha ko'ylarda o'sha saylov targ'ib qiladigan bir nimalarni ko'rgan edik. Afishalarni yoki katta-katta bir bannerlar ko'rgan edik. Hozir prezidentlik saylovi bo'yicha unaqangi narsa ham hatto yo'q. Tirikchilik masalalariga o'taylik. Keyingi kunlarda dollar O'zbekistonning qora bozorida keskin qimmatlab ketdi degan xabarlar kelyapti. Bugun mana 3850 ga chiqdi, mana Oloy bozorida boya ertalab bu narsadan xabardor bo'ldim. Ya'ni mana masalan, agar siz 100 dollarlik masalan AQSh dollarini sotib olmoqchi bo'lsangiz, o'sha sarrafga 385 ming so'm pul berishingiz kerak.
385 000 so'm pul bu endi eng bizni katta kupyuralarimizda eng kattasi emas, masalan yirik kupyuramizda olganda bu 4 pachka, ya'ni 4 taxlam pulni tashkil qiladi. Ya'ni masalan 385 000 so'mlikdan bo'lganda 4 pachka 4 bog'lam nimani kattagina nimani hosil qiladi. Masalan siz cho'ntagingizga bir $1000 olmoqchi bo'lib borsangiz, albatta bir qop pul olib borishingiz kerak bo'ladi. Shu darajada o'zbek so'mi inflyatsiyaga uchrab pasayib ketyapti va buni sabablarini o'zi masalan dollarchi sarflari o'zlari ham tushunmaydi. U masalan o'sha qora bozordagi kursni kim belgilaydi, qanaqa belgilanadi, yoki bo'lmasa uni o'zgarishlar nimadan iborat? Masalan oddiy kichkina masalan sarroflar, bevosita bozorlarda tirikchilik qiladigan sarroflar, odamlarga xizmat qiladigan sarroflar uni bilmaydi. Faqat bu sarroflarni katta katta bir haligi o'ziga yarasha bir katta katta bir haligi nimalari bor, magnatlari bor, bular katta pul almashtiradi va bozorlarni ular nazorat qiladi, ular bilishi mumkin. Endi bular aytyaptiki, dollarni baribir tutib bo'lmayapti, yaqinda 4 000 so'mga chiqadi degan gapni aytishyapti. Buni endi Rossiya bilan ham bog'lashyapti bir xillar boshqa sabablari ham bor, u inflyatsiya degan narsalar hal qilyapti, lekin aniq bir bu narsaga tashxis qo'yishni Sarvar aka hozircha imkoni yo'q. Boshqa mavzuga o'tamiz. Abdurahmon, siz jurnalistsiz va ayni paytda inson huquqlari himoyachisi hamsiz. Surxondaryoda yana bir diniy oqimga, jihodchilar diniy oqimiga a'zolikda gumon qilinib, 1-2 shaxs ustidan sud boshlanibdi. Xabaringiz bormi? Albatta xabarim bor. O'zi buni tarixidan ozgina qisqacha aytib beray. 2009-yilda, 2010-yil boshlarida esingizda bo'lsa bir katta bir to'lqin boshlandi. Ya'ni haligi bizga hukumatchilarni repressiya to'lqini dedik, dindorlarga nisbatan o'sha ta'qiblar kuchaytirilyapti dedik. O'sha paytda jihodchilar degan ibora chiqdi. O'sha jihodchilar iborasini atrofida bir katta kampaniya boshlandi. O'sha kampaniya davrida mana Toshkent shahar bosh imom xatib Anvar Qori Tursunov, keyin Hasan Asadov degan terrorizm boshlig'i bor edi MVDda, uni o'ldirib ketishdi. Mana shu jihodchilarni bo'yniga yuklandi va jihodchilar degan ibora paydo bo'ldi. Undan oldin biz Hizbut Tahrir bilardik, Vahobiy bilardik, endi yana bitta yarimta tashkilotlar bilardik. Jihodchilar guruhi paydo bo'ldi va respublika bo'ylab juda katta bir haligi nima deydi, sonda masalan 100 dan ortiq, endi biz bilganimiz, balki bilmaganlarimiz undan ham ko'proqdir, 100 dan ortiq shaxslar qamaldi. Mana shu jihodchilikda ayblanib va ommaviy axborot vositalarida eng ko'p shov-shuv bo'lgan 37 nafar dindor Qozog'istondan ekstraditsiya qilindi. Bularni hammasi jihodchilikda ayblanib qamaldi. Bu o'sha birinchi to'lqin edi, mana hozir endi 2-to'lqin boshlandi degan gaplar paydo bo'lyapti. Sababi o'sha siz aytayotgan 2 ta odamni sudi boshlangan bo'lsa, yana 10 ga yaqin odamlarni sudi boshlanishi kerak, ular tergovda degan ma'lumotlarimiz bor. Endi jihodchilarga o'tildimi? Bilmayman, sababi mana o'tgan kuni televizorda ko'rsatishdi, salafiylar degan bir oqim bor ekan, ular go'yo O'zbekistonga juda katta ugroza qilayotganmish. Bu nima? Endi vahobiy degan narsa hozir termin deyarli mana 2-3 yildan beri nimadan chiqib ketdi, iste'moldan chiqib ketdi, huquq muhofaza qilish organlarini nimasida. Hizbut Tahrir ham deyarli juda kam uchrab qoldi. Hozir mana shu salafiylar va jihodchilar degan bir haligi bir kompaniyalar boshlandi. Endi jihodchilarga urg'u berilayotgan asos sabablardan bittasi mana bu Suriyadagi, Iroqdagi bo'layotgan voqealar. O'sha IShID degan bir haligi Islom Shom davlatini haligi odamlari, masalan jangarilar o'zlarini jihodchilar deb atayotgani bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim. Sababi qandaydir bularni qarashlari bilan o'sha hozirgi Islom davlati qurish o'rtasida bir qandaydir bog'liqlik bor. Lekin nimalarda, masalan Hizbut Tahrirlarda yoki Vahobiylarda, ular butun dunyoni o'sha jamoat tarkibiga birlashtirish va xalifat qurish degan narsa bor. Bularda Islom davlati qurish degan narsa bor. Menimcha o'sha nima geografik chegaralardan iborat bo'lsa kerak, farqi mana shunda bo'lsa kerak. Geografiya so'zini tilga oldingiz, odatda shu diniy ekstremistik tashkilotlar haqida gap borar ekan, bunday tashkilotlarga a'zolar ustidan sud borar ekan, odatda Farg'ona vodiysi tilga olinardi, Toshkent shahri, Toshkent viloyati tilga olinardi. Mamlakatning janubiy viloyatlari ko'p ham shunday sud ishlari geografiyasi doirasida tilga olinmasdi. Mana so'nggi ish, siz bilan gaplashayotganimiz so'nggi ish Surxondaryoda. Bu nimani belgisi?
Endi juda qiziq mana shu hozir shu savolingiz o'zi menga bir narsalarni eslatdi. Aytaylik, o'sha Hizb ut-Tahrir va Vahobiy terminlari asosan mana shu tomonlarda qo'llanilardi. Hali bir marta ham jihodchilar terminologiyasini vodiy viloyatlari bo'ylab uchraganini men eshitganim yo'q. Masalan, 100 dan ortiq qamalgan odamlar bo'lsa, jihodchilikda ayblanib, ularning birortasida qandaydir mana shu vodiyning odamlari yo'q. Yo vodiydan jihodchi chiqmaydi yoki bo'lmasa buni boshqa sabablari bor, ya'ni o'sha bitta doiradagi dindorlarni bir haligi hammasini bir kompakt bir haligi nimaga solib, bir qolipga solib ularni javobgarlikka tortish yoki bo'lmasa ularni bir zararsizlantirish kampaniyasi borayotganga o'xshaydi. Toshkentdan mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanovning ozod nazari bilan tanishdingiz. Rahmat Abdurahmon. Rahmat sizga ham.